www.mumin.com Madior Media taqdim etadi. O'sha kunlar qiyinchilik ortda qoldi. O'tdi bugun barchasi, asosiysi yodda qoldi. Hali hamon hayolimda jilmayib kulishlaring, doim meni oldimda erkalanib turishlaring. Romantika qilib ko'chalarni kezganimiz, uxlamasdan tunlari SMSlar yozganimiz. Oxir esa qoldi faqat shirin so'zlar yozganimiz. Qolimiz biroz bir-birimiz o'rganimiz. Qolib ketdi xayollarda SMS u xabarlaring, men haqimda yozilgan kitob bo'lgan daftarlaring. Hali hamon tushunmayman nima uchun aldaganda yoningda men edim. Kimda sani xayollaring bir bo'ldi, mana bugun kaminani hafsalasi ochildi. Yangi mavzu ochildi, sahifasi qiziqmaydi. O'sha bolani uy joyi mashinasi, o'sha uyda endi eshitiladi mo'minni ashulasi. Sevgini oxiri armon dunyo, bo'lma hatto Majnun Laylo. Senga intilib umrim berdim, lek hayot o'sha beshafqat ayol. Pul hayotimdan shu mani bor yo'g'im. Nahot endi unutdingmi dimolog'im? Ishontiring soxtalarcha so'zlaringga ishonib man atrofni hech kim yo'q de. Mana bugun o'zim qolibman, ketishdi hatto mendan vafoli bo'lganlar ham. Hozir esa keragim yo'q, bir paytlar zor bo'lganlar ham. Har bitta gapimni hazilga olganlar ham, fohishaga aylan deyishdi uni menga ko'rganlar ham. Xo'p, mana hayot shu, sen hech narsa qilolmaysan. Sen gapini qadrlayman, menga o'xshagan topolmaysan. O'tmish kitobim yo'qmi axir, endi bo'ldi ocholmaysan, endi bo'ldi ocholmaysan. Afsus keltirib o'tir endi og'zingdan chiqqan so'zlaringga. Yig'laganda ter bo'lib oynaga qarab ko'zlaringga. Baribir kunim qoldi bugun meni yaqin do'stlarimga. Sevgini oxiri armon dunyo,